14-yanvar O'zbekiston Respublikasi Qurolli kuchlari tashkil etilganining 30 yilligi hamda Vatan himoyachilari kuni munosabati bilan respublikamiz bo'ylab bayram tantanalari tashkil etilmoqda. Vatanimiz himoyachilari sharafiga bayramona yurish o'tkazildi. Vatan himoyachilari kuni. Ushbu qutlug' ayyom tom ma'nodagi umumxalq bayramiga. Azaldan xalqimizga xos bo'lgan vatanparvarlik, mardlik va jasurlik kabi yuksak fazilatlar timsoliga aylanib boryapti. Qurolli kuchlar tizimiga kiruvchi vazirliklar va idoralar harbiy xizmatchilari ishtirokidagi harbiy vatanparvarlik paradi ham yurtdoshlarimiz qalbida milliy armiyamiz qudrati, jangovar salohiyatimiz, tinch va osuda mamlakatimiz ertangi kuniga bo'lgan g'urur va iftixor tuyg'ularini oshirdi desak mubolag'a bo'lmaydi. O'zbekiston Respublikasi Qurolli kuchlari tashkil etilganining 30 yilligi va Vatan himoyachilari kuniga bag'ishlab uyushtirilgan bayramona yurish poytaxtimizdagi Turkiston san'at saroyi oldidan boshlandi. Mazkur paradda jami 1200 nafardan ortiq kuch tuzilmalari vakillari, harbiy orkestr jamoalari ishtirok etdi. Harbiy xizmatchilar 3400 metr masofa bosib o'tib, xalqlar do'stligi maydoniga kirib keldi. Bayramona yurish bo'ldi. Xalqimiz juda xursand bo'ldi. Qurolli kuchlarimizning 30 yilligiga va harbiy texnikalarni ko'rgazmaga olib chiqqanmiz. 2021 yilda O'zbekistonda ishlab chiqarilgan qarqon rusumli avtomobilim bilan qatnashayapman. Hozir oilam bilan shu yerdaman. O'g'limni ham ofitser qilib, xudo xolisa tayinlayman degan niyatdaman. Butun O'zbekistonimiz tinch bo'lsin. Bayramimiz barchamizga muborak bo'lsin. Hozirgi yoshlarimiz bizning kasbimizga ko'p qiziqishmoqda. Harbiy texnika, qurol aslahalar haqida ko'plab ma'lumotlar olishga harakat qilishmoqda. Biz ularga yordam berib, qo'ldan kelgancha bergan savollarga javob berishga harakat qilmoqdamiz. Shuningdek, parad qatnashchilari Xalqlar do'stligi maydonida tashkil etilgan harbiy orkestr, harbiy ansambl va taniqli san'atkorlar ishtirokidagi konsert dasturini ham tomosha qildi. Milliy armiyamizda olib borilayotgan islohotlar ichida qo'shinlar jangovar qudratini oshirish bo'yicha ko'rilayotgan chora-tadbirlarni alohida qayd etish lozim. Xususan harbiy qism va muassasalarni zamonaviy qurol-yarog', harbiy texnikalar bilan butlash borasida tizimli ishlar qilinmoqda. Chirchiq shahrida joylashgan harbiy qismlarda ommaviy axborot vositalari xodimlari uchun press-tur tashkil etildi. Dastlabki manzil esa desantchilar harbiy qismi bo'ldi. Press-tur o'zining eng qiziq, eng qaynoq nuqtasidan boshlandi. Ya'ni bu yerda hozir harbiy texnikalarning ko'rgazmasi bo'lyapti. Mana bugungi ko'rgazmadagi texnikalar eng oxirgi rusumdagi eng zamonaviy yangi avlod texnikalar deyilyapti-da. Bu ham shunaqami? BTR-82 texnikasi bu dushmanning jonli kuchi, yengil zirhlarini yakson qilishi mo'ljallangan texnika bo'lib, pushkamizning umumiy uzoqlikka otish masofasi 3000 metr. Bu texnikamiz ham yangi avlod texnikasi hisoblanadi. Bunaqa texnika bilan bizning harbiy qismimiz 100% ga butlangan. Har qanday soha tinimsiz yangilanishlarni talab qiladi. Ko'rgazmada ham Mudofaa vazirligi qo'shinlarida qo'llanilayotgan turli vazifalarni bajarishga ixtisoslashgan yangi avlod jangovar texnika va mashinalari, qurol aslahalari namoyish qilindi. Mana hozir biz yangi avlod snayperining yoniga keldik va mutaxassisdan bu haqda ma'lumot olamiz. Qanchalik qulay bu jangovar vaziyatlar? Bu snayperga qarshi antisnayper hisoblanadi bu. 6,5 kilo og'irligi. Yuk qopi bilan 22 kilo chiqadi. Shaharlar mo'ljallangan, shaharlarga yechiladi. Ovozsiz hisoblanadi yana. Minimal 800 metrdan maksimal 1700 gacha aniq nishonga oladi. 6-5 mm qalinlikdagi zirhlari bemal teshib yo'q qiladi. O'xlab turib, nishonga olib to otgunga qadar qancha vaqt ketadi mana shunda? Uzog'i bilan bir o'xlab ochish uchun 3 sekundga bormaydi. 3-4 sekund. Shuningdek, press-tur davomida mehmonlar harbiy qismda askarlar uchun yaratilgan sharoitlar bilan ham yaqindan tanishdilar. Ular desantchilarning mashg'ulotlarini nafaqat kuzatishdi, balki mashg'ulot jarayonlarida o'zlari ham ishtirok etishdi. Tadbir davomida jangovar chiqishlar ham namoyish etildi. Qo'rquv bilmas, qo'rquv
O'zbekiston harbiyi. Press tur keyingi manzili artilleriya harbiy qismi bo'ldi. Tadbir doirasida dastlab harbiy qismning madaniyat markazida konsert dasturi namoyish etildi. Shundan so'ng harbiy qismda artilleriyachilar ishlatadigan turli qurollar ko'rgazmasi tashkil etildi. Press tur ishtirokchilari turli uzoqliklarga otishga mo'ljallangan artilleriya to'plari, jangovar mashinalar, modernizatsiya qilingan harbiy texnika va qurol-yaroqlarning taktik texnik tavsiflari, ularning mamlakat mudofaasini ta'minlashdagi o'rni kabi ma'lumotlarga ega bo'lishdi. Oxirgi 5 yil davomida taqqoslashimiz mumkin O'zbekiston Respublikasi qurolli kuchlari yangi zamonaviy qurol-yaroq, harbiy texnika, barcha kerak bo'ladigan tibbiy asboblar bilan to'liq ta'minlangan. Hozirgi kunda harbiy xizmatchilarni jangovar tayyorgarlik, ma'naviy ma'rifiy tayyorgarlik bilan o'z vaqtida va sifatli amaliy mashg'ulotlar bajarish maqsadida yangi zamonaviy o'quv binolari, yangi zamonaviy axborot texnologiyalari, texnik vositalar bilan to'liq ta'minlangan. Tadbir yakunida harbiy estafeta o'tkazildi. Askarlar o'zlarining bilim va ko'nikmalarini, jismoniy salohiyatlarini namoyish etishdi.